Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Shahriyor Davronov, Shahriyor Davronov kanaliga xush kelibsizlar. Mega aksiya ish boshlashdan oldin, start bo'lishidan oldin ulgurib qolinglar. 15 kunda xudo xolasi hammasi boshlanadi. Samarqand shahar vokzal 12 qavatli dom qurilmoqda. Tam narxiga musofirlarimizga, ya'niki yanada shans bo'lyapti. 25054 kvadrat, 27070 kvadrat, 5-6 qavatda bir xil narx. Shoshilib qolamiz. 100%lik to'lovga ertaga oxirgi kun 3 dona, 4 dona joy ajratilgan. Eng ko'pi. Shoshilib qolamiz. Bunaqa narx hech qayerda yo'q. Bir xonali puliga 2 xona, 3 xona kvartira. Bunaqasi bo'lmagan hali. Laykchani bo'lsamiz, ertasi kuni pul pasport bilan kelamiz. Shoshilib qolamiz va tanishlaringizga videoni podelitsiya qilish esdan chiqmasin. Video tagida nomerimiz turibdi. 15 kunda start. Start boshlangandan keyin o'zlaringiz bilasizlar, bu narxda hayotda ololmaysizlar. Uspek qilsangiz olasiz. Rahmat.